Andijonda bir qiz bor, ko'zlaring alim, ammo menga boqmaydi aslo qizaloq. Farishtadek bo'p turar, oshuna ko'zlarim Ey bola. to'ymas uning ustida. Ey otaxon, nima qilganingiz bu? Nima? Klip olayotgan deydi. Klip ham rasvo qilyapsiz. Ey otaxon. Klip? Ha. Mana shundami? Shu, ha. Anaqa kamera olmaydimi? Yo'q, bunisi ham hozir rivojlangan, texnika rivojlanib ketgan hozir. Mana shunga Buni o'xshab. ham olishyapti hozir. Ey otaxon. Man ancha qarab, Bu efirga tushadigan narsa edi-yu, otaxon. Man aytaman, nega klip olayotgan edi? Man ancha mana bitta kampir ashula nimadir qo'yibdimi deb chaqirib. Hamma dardingiz kampir deganda ya. Ha, mana qara, klip bilan shunday bolam bitta kampir topib bergan ekan. Shu yoshda ya. Ha, nima? Kampiringizni qayerdan topaman hozir? Qarot yemaydimi? Topib ber, bolam. Xo'p. Mana shunga gapir. Kampir kerakmi sizga? Ha, gapir. Olsangiz, sanatoriyga borsangiz, 100 ta kampirlar tiqilyapti. Hozir boraman.